Assalomu alaykum hurmatli kanalimiz obunachilari, hurmatli tinglovchilar, sizlar bilan 64-chi darsimizga ham keldik. 64-chi darsimizda 64-chi biletni test savollarini texnikalik bo'yicha ko'rib chiqamiz. Boshladik. 64-chi biletni birinchi savoliga qaraymiz. Qaysi rasmda haydovchi yo'lovchilarni tushirish uchun o'z avtomobilini to'g'ri to'xtatdi deyiladi. Birinchisiga qaraymiz. Chorrahagacha 5 metr ekan. Demak, 2022-yilning 12-aprelda kiritib qo'yilgan yangi tartib qoida bo'yicha, yangi qoidalar bo'yicha chorrahagacha, chorrahaga atroflarida to'xtamoqchi bo'lgan haydovchi kamida 30 metr saqlash kerak. 5 metr bo'lgan uchun bu hozir mumkin emas, taqiqlandi. Endi shu yilda kiritib qo'yilgan tartib qoidada yana qo'shimchalar qo'shildi. Piyoda o'tish joyigacha to'xtamoqchi bo'lsangiz, eng kamida 10 metr masofa saqlab to'xtashingiz kerak. Demak, shunaqini oldiga kelib to'xtash mumkin emas. Eng kamida 10 metr saqlash kerak. Bu 30 metr saqlamagan uchun qoida buzdi masofani. Bu 10 metr masofa saqlamagan uchun qoida buzdi. Demak, qaysi biri to'g'ri to'xtatsa, ikkalasi ham qoida buzdi, ikkalasi ham mumkin emas deb javob beramiz. O'shanda ikkala rasmdagi haydovchi ham noto'g'ri to'xtadi degan 4-chi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Endi keyingisi. Qaysi rasmda harakatlanishni to'g'ri yo'nalish ko'rsatib qo'yilgan, ya'ni qaysi bir haydovchi qoida buzmasdan to'g'ri harakatlanmoqda deyiladi. Belgi turibdi. Demak, to'siqni chap tomondan aylanib o'tish nomi. Chap tomondan o'ting deyiladi. Haydovchi bo'lsa to'g'ri harakatlanmoqchi. Ikkinchisida xuddi shunaqa holat, faqat mototsiklchi chap tomondan aylanib o'tadi. Belgining tartibi bo'yicha. O'rtadagi bir chizig'i qarama-qarshi oqimni ajratib turib chizib qo'yilgan, bosib o'tish mumkin emas. Lekin belgi bosib o'turing deyapti. Qoidalarda ko'rsatib qo'yilgan. Belgi bilan chiziqning ma'nolari bir-birini imkor qilsa, bir-biriga teskari kelsa, haydovchi har doim yo'lda qo'yilgan belgi yoki vaqtinchalik belgilarga qaraydi. Ta'mirlashib o'tdimi, remontga o'tdimi, ana shu sababli belgi qo'yilgan bo'lishi mumkin. Vaqtinchalik doimiy belgi o'rnatib qo'yilimi, chiziq bilan ma'nolar teskari kelyaptimi, har doim belgining tartib qoidasi bo'yicha yuriladi. Demak, chap tomonda aylanib o'ting deyaptimi, chap tomondan shu joyini aylanib o'tishimiz kerak bo'lar ekan. O'shanda birinchi rasmdagi haydovchi qoida buzibdi, hozir mumkin emas. Ikkinchi rasmdagi haydovchi demak, tartib qoida bo'yicha to'g'ri harakatlanyapti. O'shanda qaysi biri to'g'ri harakatlanyapti desa, ikkinchisida ikkinchi rasmda deganimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Mazkur chiziq nimani bildiradi deyapti? Demak, ko'rinishi oq kvadrat ko'rinishli chiziqlar. 1.15 chizig'i. Avtomobilni yo'llarini velosiped yo'lkasi kesib o'tgan joylariga chizib qo'yiladi. Haydovchilarga ana shular kesishmay kelganini bildiradigan chiziq bu. Velosipedchilarga ham shu joydan velosipedda demak harakatlanib kesib o'tish mumkinligini bildiruvchi chiziq. Demak, nimani bildiradi deyapti? Ikkinchisi velosiped yo'lkasi bilan qatnov qismini kesib o'tgan joylarini kesish uchun bildiradigan chiziq. Ikkinchi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingisi chorrahalar haqida ekan. Qizil avtomobil chorrahani nechinchi bo'lib kesib o'tadi? Qizil avtomobil. Eng birinchi navbatda kim asosiy yo'ldan kelyapti, kim ikkinchi darajali yo'ldan kelyapti, shuni aniqlaymiz. Va kimdan kim yo'l kesishyapti, shuni aniqlashimiz kerak. Asosiy yo'ldan kelyapti yashil avtomobil. Tegidagi belgi asosiy yo'lni yo'nalishi. Asosiy yo'l chapga burilibdi, men chap tomonimizga kelyotgan ham qizil avtomobil asosiy yo'ldan kelyotgan ekan. Shuni belgi bizga bildiradi. Qizil, yashil asosiy yo'l aniqlab oldik. Ko'k bo'lsa, ingichka chizig'iga mana ikkinchi darajali yo'ldan kelyapti. Demak, ikkita asosiy yo'l yo'llari kesishyaptimi? Har doim huquqlari teng hisoblanadi. Ikkalasi ham asosiy yo'ldan kelyotgan bo'lgani uchun va ikkalasining o'rtasida o'zaro o'ng qo'l qoida ishlaydi. Yo'l bering belgisi tomonidan kelyotgan avtomobillar bilan asosiy yo'ldan kelyotganlarning o'rtasida hech qachon o'ng qo'l qoida ishlamaydi. Chunki ikkalasi ham ikki xil darajali yo'l. O'ng qo'l qoida faqat bir xil darajali yo'ldan kelayotganlarni o'rtasida ishlaydi. Ikkalasi ham asosiy yo'l, bu degani bir xil darajali yo'l degani. Yo'llar kesishyapti, bittasi o'ngga, bittasi to'g'riga, ya'ni o'rtada kesishyapti yo'llar. Ikkalasida o'ng qo'l qoida ishlaydi. O'zaro o'ng tomonda turibdi yashil avtomobil asosiy yo'lda. Ana shuning uchun chorrahani birinchi bo'lib yashil avtomobil kesib o'tadi. Yashil avtomobil chorrahadan chiqib ketgandan keyin asosiy yo'lda qoldi qizil avtomobil. Mana endi ikkinchi bo'lib asosiy yo'ldan kelayotgan qizil avtomobil chorrahadan chiqib ketishi mumkin. Ko'k avtomobil yo'l bering belgisi tomonidan kelyapti. Ikkinchi darajali yo'l
eng oxirida chorrahadan chiqib ketar ekan. Birinchi yashil o'tdi, ikkinchi qizil o'tdi, uchinchi chorrahadan ko'k avtomobil chiqib ketishi mumkin ekan. Endi savolda qizil avtomobil chorrahani nechinchi o'tadi? Qizil avtomobil shuni ikkinchi kesib o'tadi deganimiz to'g'ri javob bo'lar ekan, ikkinchi bo'lib. Svetoforni keyingi savolimiz. Svetoforni qaysi ishorasida avtomobilni haydovchisi qayrilishni tugallashi mumkin? Qaysi ishorada qayrilishni tugallashi mumkin? Yashlangan payt chorrahaga kirdi. Orqaga qayrilmoqchi bo'lgan paytda chorrahaning ichida yana bitta svetofor qolgan. U qizil yonyapti. Va to'xtash joyini ko'rsatuvchi belgisi bor ekan. 533 nomi to'xtash chizig'i. Endi qoidalarda ko'rsatib qo'yilgan. Chorrahaning ichida qo'yilgan svetoforning tagida 533 belgisi bo'lmasa, stop chizig'i bo'lmasa, bu svetoforga qaramasdan harakatimizni davom ettirib ketaveramiz. Agarda mana belgi bo'lsa yoki chiziq asfaltga oq kraska 112 to'xtash chizig'i chizib qo'yilgan bo'lsa yoki belgisi bo'lsa, unda haydovchi svetoforni har bir ishorasiga rioya qilishga majbur. Qizil yonda to'xtaydi. Qachon yashil yonsa, ana undan keyin qayrilishni tugallashi mumkin. Ayrim shunday katta chorrahalarga chorrahaning ichida ham shunaqa svetoforlar qo'yilib, belgisi qo'yiladi. Endi bu tushuntirish uchun o'sha qoidani o'quvchi biladimi yo'q shuni so'rash uchun qilingan savol. Shuning uchun kichkina chizib qo'yilgan rasmda. Demak, svetoforning qaysi ishorasida qayrilishni tugallashi mumkin deyapti? Yashil ishorasida deb javob beramiz. Demak, yashilda. 6-chi savolimiz. Sanab o'tilgan hollarning qaysi birida qatnov qismini o'ng chetidan yoki yo'lni o'ng yoqasidan qayrilishga ruxsat beriladi? Qayrilish bu orqaga razvorot. Etot yo'lni cheti, o'ng cheti yo'lni yoqasida ot. 10 ta yo'l yoqasi. Ana o'sha yerdan turib qachon orqaga qayrilib ketish mumkin? Razvorot qilib ketish mumkin deydi. Qoida bo'yicha chapga burilmoqchi, orqaga qayrilmoqchi bo'lganlar eng chetki chap tomonni bo'lagiga o'tib, keyin burilishga qayrilish kerak. Endi ayrim transportlar bor, uzun o'lchamli avtobuslar, avtobus tirkamalari ko'p bo'lgan transportlar eng chetki chap tomonni orqaga qayrila olmaydi. Ularga o'ng tomondan yo'lni yoki yo'lni yoqasidan turib, eng chetki o'ng tomon yoqasidan turib, orqaga qayrilishga ruxsat berilgan. Faqat chorrahada mumkin emas. U chorrahadan tashqari joylarda qayrilib olishi mumkin bo'lgan joylar bo'lsa, ana shunday joylarda ruxsat berilgan. Mana bu yerda ham yozib qo'yibdi. Chorrahadan tashqarida deb. Mana shu to'g'ri javob. Chorrahadan tashqarida, demak, qayrilib olish mumkin. Yo'l tortib qiladigan bo'lsa. Faqat o'zi tomonidan ketayotgan avtomobillar va qarama-qarshi tomonidan ketayotgan avtomobillarni hammasini o'tkazib yuborish kerak. Ana undan keyin qayrilib olishiga ruxsat beriladi. Shunda ikkinchi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. 7-chi savol. Transport vositasi texnik tavsifnomasida ko'rsatib qo'yilgan yuqori tezlikdan oshirishi mumkinmi deydi? Avtomobilni ishlab chiqaruvchi korxona yengil mashinami, yuk mashinami, avtobusmi ishlab chiqargan paytda shu transport vositasining eng yuqori tezligi shuncha deb yozib qo'yadi. 150, 180, 200 mi? Misol uchun. Ana shu ko'rsatib qo'yilgan eng yuqori tezlikda haydovchi tezligini oshirishi mumkinmi deyiladi. Harakatlanish tezligi mavzusi ko'rsatib qo'yilgan. Demak, korxona tomonidan ishlab chiqarilgan korxona tomonidan eng yuqori tezlik ko'rsatib qo'yildimi? Avtomobildan kelib chiqib 100 mi, 120, 150? Ana shunda haydovchi oshirishga harakat qilishi oshirishi mumkin emas, taqiqlanib ko'rsatib qo'yilgan. Bu yerda ham shuni so'rayapti, mumkinmi deyapti. Demak, oshirishi mumkin emas degan variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingi savolimiz avtomagistrallarda transport vositalarini atayin to'xtashi qaysi joylarda ruxsat beriladi? Avtomagistralda to'xtash mumkin emas o'zi, faqat to'xtash mumkin bo'lgan joylardagina mumkin. 515 parkovka yoki 611 dam olish joyi degan belgisi o'rnatib qo'yilgan joylardagina to'xtab dam olishga ruxsat beriladi. Boshqa joyda mumkin emas. Bu yerda ham shu atayin to'xtash qatta mumkin deyiladi. Demak, to'xtab turgan joylar shu 515 parkovka yoki dam olish joyi 611 belgisi qo'yiladi. Ana shunaqa belgisi qo'yilgan yo'ldan tashqaridagi alohida ajratib qo'yilgan maydonchalardagina ruxsat beriladi. Demak, imtihonda shu savolchi degan bo'lsa, 3-chi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. 9-chi savolimiz avtopoyezdning belgisi qanday holda yoqilgan bo'lishi kerak? Avtopoyez trakamali yuk avtomobillari kattakon furalar. Ana shuning tepasida belgilar bo'ladi. 3 burchak sariq bo'lishi mumkin, 3ta dumaloq sariq chiroq bo'lishi mumkin. Ana shu ishorasini yoqiladi haydovchi xavf xatardan ogohlantirish uchun. Yon atrofdagilarga uzoqdan kelayotgan boshqalarga avtobusligini bildirish uchun xavf xatardan ogohlantirish uchun yoqiladi. Ana shu chirog'i endi qoida bo'yicha qachon yoqilgan bo'lishi kerak deyapti. Avtobus belgisi ishorasi avtobus harakatlanayotganmi yo'qoladi. Qorong'ida yo'l chetida to'xtagan bo'lsa, to'xtab turgan bo'lsa yo'qoladi. Yon atrofdagilarga demak avtobusligini
bildirish maqsadida, xavflilikni bildirish maqsadida yoqib yo'llarda harakatlanadi. Imtihonda mana shu savol tushadigan bo'lsa tushunsa, avtobus harakat qilganda qorong'i yuribdimi, kunduz kun yuribdimi farqi yo'q. Harakatlanayotgan kunokdan chiqib ketib bosib yoqib qo'yish kerak. Harakatlanganda yoqadi. Qorong'i vaqtda to'xtagan paytda yoki to'xtab turgan paytda mana shu ishoralari yoqilgan bo'lishi kerak ekan. Demak, imtihonda shu savol tushadigan bo'lsa, 3-chi variantimiz to'g'ri javob bo'lar ekan. Keyingi savolga qaraymiz. 10-chi ekan. 2-chi daraja ta'mirlash yo'li bilan tiklangan shinalarni M1 toifa avtotrans vositalariga o'rnatishga ruxsat etiladimi deyapti. Ya'ni yengil avtomobilga 2 darajali ta'mirlangan shina qo'yish mumkinmi? Endi savol tug'iladi. 2 darajali ta'mirlangan shina o'zi nima? Yoki 1 darajali ta'mirlangan shina o'zi nima? Avtomobilni hozir shuna korxonalar oldin bo'lgan, hozir ham bor, lekin kamayib ketgan. Avtomobilni yurdingiz, shinasi lisi bo'lib qoldi, tishlari qolmadi, yedirilib ketdi, lekin butun. Oborsiz ustiga naqsh izlarini tishni yopishtirib bergan. Butun bo'lsa shina. U 1 darajali ta'mirlangan shina deyilgan. Uni avtomobilga qo'ydingiz, o'sha shinani qo'ydingiz, yurdingiz, yana ustida tishlar yilib ketdi. Yana boshqadan lisi bo'lib qoldi, o'sha shinani 2 marta yubordingiz. 2 marta yubordingiz, 2 marta ustiga tish yopishtirib berdi. 2 marta tish yopishtirish, pechga tiqib olib yopishtirdi. U endi 2 darajali ta'mirlash yo'li bilan tiklangan shina deyilgan, deyiladi. Endi u shinaga ishonch yo'q. Rezinaning sifati buzilgan, yopishtirgan paytda pechga tiqib olgan. U qattiqroq jism kiradigan bo'lsa, teshilmaydi, yoriladi birato'la, bang edi. Avtomobilni oldi o'qlarga qo'yib qo'ydi, mashinani oldi o'qlarga qo'yib harakatlanayotgan paytda shina yorilib ketadigan bo'lsa, o'sha yorilgan tomoniga tortib ketadi mashina, o'ngga ham, chapga ham, qaysi tomon yorilsa. Keyin haydovchi avtomobilni boshqara olmay qoladi. Ana shunaqa bo'lmasligi uchun avtomobilni oldi o'qlarga qo'yish umuman mumkin emas, taqiqlanadi. 2-darajali ta'mirlash yo'li bilan tiklangan shinalarni avtomobilni faqatgina orqa o'qlarga qo'yish mumkin. Orqasida yorilsa ham xavfi bor, lekin oldichalik emas. Oldidagi rul vazifasini bajargani uchun o'ngga chapga qeshib tortib ketadi. Oldi deysa. Shunga oldiga qo'yish mumkin emas. Orqasiga qo'yadigan bo'lsa, yoriladigan bo'lsa, orqaga o'xshab, oldiga o'xshab tortib ketib qolmaydi juda ham tez. Yo'q, lekin xavfli. Oldiga nisbatan xavf ancha kam bo'lgani uchun faqat orqa o'qiga qo'yishga ruxsat beriladi. Demak, 2-darajali ta'mirlangan shinalarni avtomobilga qo'yish mumkin emas, endi bir to'g'ri yengil avtomobillarga faqat orqa o'qiga o'rnatishga ruxsat beriladi deymiz. Imtihonda shu savol tushadigan bo'lsa, 3-chi variant to'g'ri javob bo'lar ekan. Demak, F3. Mana sizlar bilan 64-biletni 10-savolni ham ko'rib o'tdik.